G'am bila jonimga yetdim, g'amgusori ko'rmadim. Hajr ila dil xasta bo'ldim, dilstoni topmadim. Aka, assalomu alaykum, uzr kechirasiz. Hojatxona qayerda, bilmaysizmi? Qayoqlisiz? Qashqadaryodanmi aka? U yoqda emasman, Peterda ham Qashqadaryo aka. Aka, bir minut. O'zi qayerdansiz? Man Surxondaryodan aka. Dalboy bo'lganmi bu? Tugadi. Assalomu alaykum. Film haqida o'z fikringizni va kamchiliklarni bildirsangiz. Filmga keladigan bo'lsak, filmda Hamma joyda Xitoy bosib ketyapti aka. filmda mutaxassis sifatida plyus va minus taraflarini yoritib bermoqchiman. Plyus taraflari juda ham ko'p, minus taraflarga keladigan bo'lsak, Men hamma o'z bilgan ishini qilyapti. Nimaga film aktyor aktyorlarga rejissyor qilmayapti aka? aktyorlik mahorati ozroq yetishmagan. Даже filmda ham Qashqadaryo aka, ozgina uyalingizda. Bu yaxshi. Oilaviy sharoitda ko'rsa bo'ladi, oilaviy yig'ilib ko'rsa bo'ladi. Yo'q aka, o'zbek bormi? O'zbek, O'zbekistonda o'zbek bormi? Qani sizlar qayoqqa qarayapsizlar aka? Kino haqida gapiradigan bo'lsak, kino nomi nima edi? Qayg'udaman. Ha, qayg'udaman. O'zi kinoni o'zi nomidan ma'lum, mana eshitib turibsizlar, qayg'u juda ham qayg'uga botgan bir insonni boshiga tushgan sinovlari, hamma kamchiliklari, endi любой filmda kamchilik bo'lishi mumkin. Endi men negativ emasman, men pozitivman o'z hayotda juda ham bu roldagi mani o'rnim juda ham katta. Nimaga orqangiz bilan turibsiz? Chunki mani videoda agar kinoda ko'rgan bo'lsalaringiz, mani orqamdan hamma taniydi, o'shaning uchun orqam bilan o'tirishga qaror qildim. Rahmat. O'zi kinoni o'zi nomidan ma'lum, mana eshitib turibsizlar, qayg'u juda ham qayg'uga botgan bir insonni boshiga tushgan sinovlari, hamma kamchiliklari, endi любой filmda kamchilik bo'lishi mumkin. Endi men negativ emasman, men pozitivman o'z hayotda juda ham oq ko'ngil, mehribon. O'zi mana kiyimni kiyishimdan ma'lum, hamma joyim oq, mana ko'rib turibsizlar. Filmga oladigan bo'lsak, film juda ham ajoyib o'tgan. Yaxshi, film zo'r. Tavsiya qilaman. Ko'ringizlar albatta. Bo'lmayapti-da bu. O'zi qayerdansiz? Aka, men gapirishni sezmayapsizmi, aka? Surxondaryodanman, aka, bo'ldi, yig'ishtiringizlar, tamom ekan.